albatta prezident tashabbusi bilan qoraqalpog'istonda islohotlarning navbatdagi to'lqini boshlanmoqda masalan beruniy tumanida qurilayotgan shamol elektr stansiyasi endi shamol energiyasi o'zbekiston uchun ham real voqelikka aylanadi bu yashil loyiha o'z yo'nalishida dastlabki ulkan qadam ta'bir joiz bo'lsa birinchi qaldirg'och hisob kitoblarga ko'ra bugungi kunda dunyodagi shamol energiyasi quvvatlari 800 yuz ming gigavatdan oshadi bu bor yo'g'i 10 yil avval ayni ko'rsatkich e'tibor qiling 4 barobar kam edi ekspertlar 2022 yilda ham shamol energetikasini rivojlantirishda rekord natija qayd etilishini prognoz qilishmoqda yana yurtimizdagi ilk shamol elektr stansiyasiga qaytamiz quvvati yuz megavatt bo'lgan ushbu yashil loyihada ishlab chiqariladigan shamol energiyasi uchun eng past tarif taklif qilingan 1 kilovatt soat elektr uchun e'tibor qiling ikki butun yuzdan ellik olti sent qoraqalpoq diyorida shamol energetikasi imkoniyatlari cheksiz ekanini hisobga oladigan bo'lsak endi elektr energiyasi nafaqat arzon balki atrof muhitni ham ifloslantirmaydi bu hududning taraqqiyoti uchun ham manfaatli uzoqqa bormaylik markaz nukus shahrining drayveri oziq ovqat va qurilish materiallari sanoati turizm hisoblanadi shu asosda nukus shahrini ikki ming yigirma ikkinchi yilda kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi ishlab chiqilgan unga ko'ra umumiy quvvati bir trillion uch yuz oltmish bir milliard so'mlik loyihalar amalga oshiriladi davlat rahbari tashrifning ikkinchi kunida mana shunday iqtisodiy loyihalar va infratuzilmalar bilan tanishdi shu bilan bir paytda nukusda obodonlashtirish ishlari ham jadal kechmoqdaki bular ham xalq roziligiga erishish orol bo'yi odamlari hayotini yaxshilashga qaratilgani bilan diqqatga sazovor keyingi sharhimiz prezident tashrifining ikkinchi kuni haqida salohiyat nuqtai nazaridan mega loyihaga start berish mahalla ahli qanday hayot kechirayotganiga guvoh bo'lish industrial taraqqiyot tamoyiliga xos rejalar invest loyihalarini amalga oshirish samaradorligini muvofiqlashtirish nukusdan beruniyga qadar ikkita boshqa tuman orqali yo'l yurib boriladi ikkinchi kuni mamlakatimiz rahbari tashrif buyurgan birinchi manzil ham beruniy tumani bo'ldi maqsad esa aniq shimoliy hududning istiqboldagi rivojlanish vektorlari bu yerda gap energetika tizimi haqida ketar ekan demak o'zgarishlar shamoli eng olis hududlarni ham muqobil energiya manbalari bilan to'liq qamrab olishni ta'minlashi yanada ahamiyatli aslida bu butunjahon trendi chunki energiya taqchilligi va yoqilg'i resurslarining cheklangan miqdori noan'anaviy energiya manbalariga o'tishni taqozo etmoqda qolaversa an'anaviydan ko'ra muqobil energiya manbalarining narxi arzon va ularni ishga tushirishning fursati ham ancha qisqaroq mamlakatimizda shamol energetikasi salohiyati besh yuz yigirma gigavatdan yuqori bu raqamlar osmondan olingani yo'q bundan olti yil avval respublikamizda shamolning harakat yo'nalishi bo'yicha xarita bəcə ishlab chiqilgan va o'tgan yilga qadar u bo'yicha hech qanday ish amalga oshirilmagan edi chunki hayotning o'zi o'tkir ijtimoiy masalalarni o'z vaqtida va aniq yechimlar asosida hal etishni talab qilmoqda buning uchun navoiy viloyati va qoraqalpog'iston respublikasi istiqbolli hudud sifatida belgilangan keyingi o'rinda buxoro va samarqand tahlillarga ko'ra o'zbekistonda shamol elektr stansiyalarini qurish uchun aniqlangan yer maydonlaridagi shamol potensiali ko'rsatkichlari jahonda mavjud shamol elektr stansiyalarining o'rtacha ko'rsatkichlaridan yuqori ya'ni quvvatdan foydalanish koeffitsientlari taqqoslanganda respublika ko'rsatkichlari jahondagi o'rtacha ko'rsatkichlardan bir yarim barobar yuqoriligi aniqlangan misol uchun bir yilda sakkiz ming yetti yuz oltmish soat bo'lsa o'zbekistonda barcha qilinadigan shamol elektr stansiyalari taxminan uch ming to'qqiz yuz soat to'liq quvvat bilan ishlashi mumkin ayni mana shu omillarning barchasi beruniy va unga tutash tumanlar uchun tub burilish yasaydigan loyiha asosida mujasam bu yerda shamol elektr stansiyasi qurilishi munosabati bilan ushbu majmuaga tamal toshini qo'yish marosimi bo'lib o'tdi tadbirimizga o'zbekiston respublikasi prezidenti muhtaram shavkat miromonovich mirziyoyev tashrif buyurdilar har bir hududni o'sish nuqtalarini aniqlab olish choralarimizga zamin yaratadi eng katta mani maqsadim iloji boricha yil yakunigacha ishsizlar sonini kamaytirib eng og'ir mahalladan boshlab yaxshi mahallaga hammamiz harakat qilishimiz kerak ko'p narsa endi o'zimizga bog'liq kechagidek yashashga haqqimiz yo'q qoraqalpog'istonni insonlari qanday mehnatkash zahmatkash lekin havolari ham hali bizga juda katta iqtisodiy manfaat berishini tamal toshini qo'yishimiz bir katta bu ham bir poydevor qoraqalpog'istonni imkoniyatlaridan energetika masalasi og'ir masala nima uchun bu energetikaga o'zbekistonda shu jumladan qoraqalpog'istonda ham katta e'tibor beryapmiz juda katta sanoat loyihalari kelyapti lekin bu sanoat loyihalariga nima kerak energetika kerak bugun qoraqalpog'istonda quvvati yuz megavat bo'lgan shamol elektr stansiyasi barpo etishni boshlaganimiz katta ahamiyatga ega shamol stansiyasi yiliga bir yuz olti million kub metr tabiiy gazni tejaydi avvalambor yana bitta raqamga e'tibor beringlar bir yuz ellik yetti ming tonna zararli gazlarning atmosferaga chiqarishni oldini oladi loyiha doirasida yigirma beshta shamol turbinasi o'rnatiladi yigirma kilometr bo'lgan ikki yuz yigirma kilovatt kuchlanichli elektr uzatish havo liniyasi qurilib bu quvvatlar mamlakat yagona energetika tizimiga to'liq ulanadi loyiha ishga tushsa bir yuz o'n ming xonadonni qo'shimcha elektr energiya bilan kafolatli ta'minlash mumkin ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilingan orol bo'yi mintaqasida boshlangan ushbu loyiha yashil energiya ishlab chiqarish bo'yicha birinchi qaldirg'och desak bu ham adolatli haqiqat ulug' ajdodimiz beruniy nomi bilan ataladigan bu tabarruk zaminda ko'plab aziz avliyolar buyuk qomusiy olimlar yashab o'tgan va mangu qo'nim topgan buni hammamiz bilamiz va bu bilan albatta g'ururlanamiz beruniy bobomiz shunday ishlar qilganini biz ham bugun mana shu yoshlarimizga namuna ko'rsatadigan ishlar qilganimiz bu tahsinga sazovor desak bu ham to'g'ri gap biz hali tasavvur qilmayapmiz qanday tarixiy lahzalar bugun o'tyapti yillar o'tadi bizni nevaralarimiz aytadi bobolarimiz shuni qilib ketgan edi mana bizga qanday qanday bugun madad beryapti bu bizni ishlarimizni boshlanishi ana shu boshlanishiga ilohim ko'z tegmasin ilohim mana shu ishlarni birgalikda hammamiz kuchimiz bilan qudratimiz bilan oqsoqollarimiz duolari bilan qo'llab quvvatlab tursa mana shu niyatlarimiz amalga oshib qoraqalpog'istonni iqtisodiyotiga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi qoraqalpog'istonning insonlari mehnatkash yeri boy endi shamollari ham iqtisodiyotga manfaat keltiradi agar biz katta katta korxonalar quramiz desak hamkorlarimiz avvalambor energetikang bormi yo'ling bormi infratuzilmang bormi deb so'raydi bu yerda quvvati yuz megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasi barpo etilishi hudud iqtisodiyotiga qo'shimcha kuch zamin bo'ladi dedi shavkat mirziyoyev qoraqalpog'istonda yagona bo'lgan taxyatosh issiqlik elektr stansiyasi bundan 65 yil avval qurilgan bo'lib hudud ehtiyojini qondirish uchun yetarli emas edi shuning uchun ushbu stansiya 680 million dollar evaziga modernizatsiya qilinib 560 megavat quvvatlar ishga tushirildi bu yaxshi albatta ammo yetarli emas chunki yangi quvvatlarni ishga tushiryapmiz sanoat rivojlanmoqda buning uchun esa energiya zarur va yarim asrdan ko'p vaqtdan buyon bu yerda elektr energiyasi borasida birorta ham loyiha bajarilmagan demak yangi mega loyihaning qurilishiga start berish bu chindan ham tarixiy voqea bir e, yuz sakkiz million aqsh dollari miqdorida saudiya arabistonining akfa power kompaniyasi tomonidan e, to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar jalb qilinadi va stansiya o'sha ikki ming yigirma uchinchi yildi dekabr ya'ni to'rtinchi choragiga qadar e, qurilib ishga topshiriladi ishga topshirilgandan keyin e, stansiya